Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Limuzlar sotiladi. Joy vesi 600 kilo chiqadi. Dikina savdo bo'ladi, dikina. Canavar. Ajjonim mana. So'ri. Bu gibrid, lekin toza limuzindan sifati вообще zo'r. Yuvaş narsalar. Mana buni dushman qo'ying, orqasini qarang. Maşallah. Hurmatli obunachilar, sotiladi. Har qaysi 55 million so'mdan 600 kilodan bular, hurmatli obunachilar. Kilosi 600 kilodan. Yeb ichib turibdi janovorlar. Hali dish buzmagan hech qaysi. Xudo xolasa endi buzadi. Mana. 600 kilo chiqadi. Kami 590-600 xudo xolasa. Pulu 55 milyon so'mdan savdo gelasizlar ustidan. Naqd pulon bor, kredit ham bor. Hurmatli obunachilar, naqd pulon bor, kredit ham bor. Niyat qilganlar bo'lsa, limuzin qara bilganlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, bemalol bozorni ko'rib savdo qilsangiz bo'ladi. Bozorni ko'rib kelamanglar. Sifatini ham kelib ko'rasizlar. Bu ikisinden hem katta narsa, sen bizdeki ham ikisine qaraganda nisbatan sal semizroq bu. Lekin gibrid. Lekin orqalari вообще ikisinden ham zo'r. Sifat bo'yicha ham, semizlik bo'yicha ham, bo'y bo'yicha ham chempion shu. Obunachilar. Bular ekrandagi telefondan va telefon qilasizlar, savdosi. Xohlasangiz ustiga gap savdo qilsangiz bo'ladi, xohlasangiz onlayn savdom bor. Naqd pul, kredit ham, xudo xolasa harakat qilsangiz bo'ladi. Kredit ish bo'ladi desangizlar, kredit bank orqali bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bank orqali bo'ladi. Ya'ni shartnoma banka bilan bo'ladi. Hozir ko'ribsizlar. Necha foizdan beri turibdi? To'yda 12%dan 12%dan kredit bor. Hurmatli obunachilar, 12%dan kredit. Sig'irlar ham bor, hurmatli obunachilar, bo'g'oz sig'irlar. Üstüne oluşunda. Chorny Piostri, Semental emas, Chorny Piostri bu. Ular ham naqd pul ham, kredit ham. Ularning bahasi 37 milyondan 35 milliongacha. Gelasizlar üstüne göre savdosini qilasizlar. Naqd ham, kredit ham, bir xil savdo. Hurmatli obunachilar, kelishib beriladi aytilgan bahada. Bular ham shu 55 milyon so'mdan baho aytiladi, ustunda kelishib qaytib beramiz. Ekranda telefon nomerlerini kaldıramiz. Telefon klasda bemalol 24/7'de telefonlarımız işlep turadi. Adresga kelgan olsak, adres Urganch tuman Pitissa, ya'ni Chotko'pir 1-brigada Komsomol deb aytiladi, hurmatli obunachilar. Firmani ko'p odam biladi. Bilmaydiganlarga aytib o'tib ketamiz. Esa hurmatli obunachilar, shu videomizda ko'rganimiz xatolarimiz, kamchiliklarimizni uzr so'raymiz. Like'larni bosib, obuna bo'lmoqni, obuna bo'lib qo'yinglar.